Havolar ham sovib qoldi. 5 barmoq sezoni boshlandi. Yana o'sha eski sostav 5 barmoq ketamiz. Faqat boshqa joy. Shahardan 43 kilometrga ishxonadan, ishxonadan yo'l 43 kilometr uzoqlikda shahardan. Ko'ramiz, agar 5 barmoqligi yoqib, mazasi ma'qul kelsa, sizlarga ham lokatsiya bilan ulashamiz. Hocaga boshlang. Assalomu alaykum. Bitta qazilari ham bor. Qazilari. Bitta o'to'la qilib qo'yishibdi. Daraxtlar. To'lan yonida svejiy qalampir o'sargan. Shuni yema ko'rdi. Ilhom, yurmaysizsiz? Mana bu tabiiy o'choq. Yer o'chog'i. Yaxshi yuribsizlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Baxtimsiz. Charchamadingizmi? Rahmat. Otlarni minib keldi, endi sekin 5 barmoqga harakat bo'lyapti. Akani o'zlari qilib beryaptilar bizga, baraka topsinlar. Bu da etdan olmadimi? Ha, bu qazilar turibdi, hali qazilar bor. Ha, bo'ldi. Bu pishgan qazilar. Yo'q aka, toza ot go'shti. Qazini ham o'zingizlar qilasizlarmi? Zakaz olib kelinadi, qilinadi, zakaz bilan qilinadi qazi. Hamma, ot go'shti hammasi zakazdan keladi hammasi. Bo'linadi bitta qazi. Eskisi bemalol qo'yishadi. Bitta kusoga bir kishiga, to'g'rimi? Qazini kesganlarni. Shayxlarda. Qazinligini. Shunaqa bo'ladi o'zi. Bo'ladi. Suyagi qo'yilmaydi. Suyagi ham. Tashlaymiz. Maydalab tashlamayman men. Bu bo'lib ketadi. Yo'nalib ketishadi. Maydalasak. Ko'ramiz. Xamir alohida, go'sht alohida. Ko'p bo'lib ketdi. Go'shtimiz ko'p.
Tayyorlab bo'ldik go'shtni. Endi xamirga o'tamiz. Xamir tuzini ko'raylik. Pichoq tegish. Bulyonga pishyapti. Qaynasa pishadi, ustiga tushib ketsa. Xaritada pastda. Betin javob. Qotib qaynasa. Qurt, suzma, sariyog' o'ziga qilishadigan tabiiy achuchu. O'tgan safar ham qurtdan boshlagandik. Qurt deb ko'rdim. Ana 5 barmoq olib kelyapti. Qurt ham zo'r ekan lekin bu qurt. Rangi. Qo'y urishatga. Endi go'sha. Go'sht qasam. Hech gap yo'q go'shtlarga. Xamir yupqaligina, ne? Mana turishini xamir. Ham ko'rsang, xo. Bu qimiz aka. Qimizni o'zimiz suzib ko'ramiz. Qimiz. Gap yo'q. Bulyon нереально вкусный lekin. Mazali. Mazali. Zo'r ekan. Oling. Aka bu qog'ozsiz almashtirding nima qilib? Yo'q, zo'r o'zi issiq qani. Issiq hali. Tasir qalinrog'mi demadi, shunga beribdi. Yo'q, ko'proq bu. O'z hojiga qalin yeydilar, qalin yaxshi ko'radilar. Qalin xamirni. Bismillah. Keling. Xamir ham ilidek bo'lib ketdi-ku. Beshmarog'larni ham maza qilib yeb oldik. Zo'r ekan, gap yo'q, mazasi, xamiri, go'shtlari, hammasi cho'tka ekan. Endi undan qolsa bizga shu top kelishsa, Mana qolib ketdi hojiga ham yo'madilar. Go'sht qolib ketdi, yo'madik, to'yib qoldik deb. Actually xamirning o'ziga ham gap yo'q lekin. Zo'r chiqibdi lekin aka. Gap bo'lishi Kamchilik bo'lmadimi? zo'r, actually cho'tka. maza qildik. Hop, hammasi mana 330 ming bo'ldi. 330 ming so'm. Go'sht, hammasi. Salat, choy, poy. Go'sht qolib ketdi bu yerda, qimiz. Ana kishi boshiga 110 mingdan to'g'ri kelyapti. Zo'r. Yana shuncha go'sht qolib ketyapti. 4 kishi o'tirib yesa ham bo'lar ekan. 4 kishi o'tirib yesa ham bemalol bo'ladi. Yaxshi gap, mazasi zo'r ekan. Qani qog'ozini ko'ringchi. Yo'q, rahmat.